City Mall'dagi milliy kiyimlar sotiladigan magazini Line'ga keldik. Hozir bu yerda nima yangiliklar borligini ko'rib chiqamiz. Lalida har doimgidek noyob yubkalar. Kreativniy fasonda. Mana. Juda ham chiroyli, meni nozik joyim. Endi Lalidan 3 ta yubkam bor. Hozir baskalar moda bo'ldi qizlar, mana qaranglar. Mana bunaqa baskalar, mana nima bilan yoki jiletkalar. Shunchaki milliy element qo'shmoqchi bo'lganligi men ham ajoyib narsa ekan. Qaranglar, mana bu jiletka, ichidan oddiy rubashka kiyib, ustidan ili futbolka kiyib, pastiga mana bunaqa kreativniy obraz qilsa bo'lar ekan. Mana bunaqa jati ko'ylaklar ham hozir juda ham aktual bo'lgan, Dilnaz brendida ham bor. Buni yaxshi tomoni ozdiz, semirdiz, umuman fason nima tanlamaydi, razmer tanlamaydi. Ustidagi baskasi bilan вообще idealniy. Shu yubkalar nozik joyimda qarayman, bu yubkaning chiroyliligini. Fratelli kassadan. Xullas qizlar, bu magazinga kirganda hamma narsani olgisi keladi, shaxsan meni. Umuman garderobda bitta milliy kiyimingiz bo'lishi kerak, shuning uchun milliy kiyimingiz ozgina kreativniy bo'lishi uchun mana shu magazindan olsanglar bo'ladi.